O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga asosan bilib-bilmay jinoyat sodir etgan, hozirgi vaqtda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan, jazo muddatini o'tayotgan 182 nafar shaxs af etildi. Af etilgan shaxslarning 3 nafari jazodan to'liq ozod qilinadi. 108 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilinadi. 8 nafariga tayinlangan jazo yengilroq jazo bilan almashtiriladi. Bir so'z bilan aytganda 119 nafar shaxs jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilinmoqda. Shuningdek, 63 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartiriladi. Af etilganlarning 6 nafarini chet el fuqarolari, 6 nafarini 60 yoshdan oshgan erkaklar, 9 nafarini ayol hamda 25 nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslar tashkil etadi. Bu voqea yurtimizda olib borilayotgan insonparvarlik siyosatining xalqimizga xos bag'rikenglik, kechirimli bo'lish, oliy janoblik va mehr-muruvvat ko'rsatish kabi ezgu fazilatlarning namoyon bo'lganligining amaliy ifodasidir. Farmon ijrosi yuzasidan af etilgan shaxslarni oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarish, ijtimoiy hayotga moslashib, foydali mehnat bilan shug'ullanishlari, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda munosib o'rin topishlari uchun ularga ko'mak berish yuzasidan mas'ul vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berildi. Ota-ona mehri, farzand tafti, ularning didori. Bu tuyg'ular qadrini esa yaqinlardan ayro tushgan insonlar yaxshi bilishadi. Axir otasiz uy g'arib, onasiz uy foydasiz, farzandsiz uy esa shodlikdan yiroq. Afsuski, bilib-bilmay qo'ygan qadami tufayli ba'zan hayot insonlarni ana shu sinovlarga duchor qiladi. O'z uyingda yaqinlaring davrasida kechgan bir kun goho umrning yillariga tatigulik. Ularsiz mehriga zor ko'ngil bir zumda yolg'izlanib, yarim bo'lib qoladi. Yarim ko'ngilni esa sog'inch dardlari yu turmush tiriklik tashvishlari osongina bukib qo'yadi. Panjara ortiga ketgan ota yoki onasi yo'liga ko'z tutgan farzandini intizor kutganlar bu dardning nima ekanini yaxshi bilishadi. Bugun ana shunday o'ksik ko'ngillarga shodlik, quvonch kiradigan bo'ldi. O'zbekiston prezidentining ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmoniga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga asosan bilib-bilmay jinoyat sodir etgan, hozirgi vaqtda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan jazo muddatini o'tayotgan 182 nafar shaxs af etildi. Bilib-bilmasdan qilgan jinoyatlari uchun jazo o'tayotgan mahbuslarning huquq va majburiyatlari ham yurtboshimizni doimiy nazoratlarda bo'lib kelmoqda. Shuning uchun jazo o'tash vaqtida o'zini qilgan qilmishi uchun chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, haqiqatda el yurt oldida, xalq oldida, vatan oldida, o'zini oilasi yashash joyidagi mahalla oldida kechirim so'raganlarni eski ota-bobolarimiz aytgandek egilgan boshni qilich kesmabdi deganlardek prezidentimiz kechirib ozodlikka chiqarish masalasini hal qilyaptilar. Mana bugungi kunda ham o'z qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, haqiqatda hayotda adashganligini
Agar jazodan ozod qilingan taqdirda chiqib jamiyatga, xalqqa, vatanga foydasi tegish kerakligini ishonch bilan aytganlarni yurtboshimiz kechirib, shundaylardan 182 nafarini jazoni o'tashdan af etdilar. Farmonga binoan af etilgan shaxslarning 3 nafari jazodan to'liq ozod qilindi. 108 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod etildi. 8 nafariga tayinlangan jazo yengilroq jazo bilan almashtirildi. Bir so'z bilan aytganda 119 nafar shaxs jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilindi. Shuningdek 63 nafar shaxsga tayinlangan ozod bu shubhasiz adashganlik yanini o'z vaqtida anglab yetgan kishilarga yana bir bor imkon berish. Ularning jamiyatdagi mavqei, oiladagi o'rnini qayta tiklab olish uchun sharoit yaratish. Mamlakatimizda ilgari surilayotgan inson qadri uchun g'oyasi amalda o'z ifodasini topayotganligining dalilidir. Jinoyat sodir etgan shaxsni af etish insonparvarlik va bag'rikenglikning eng yuqori ko'rinishi hisoblanadi. Va shu sababli ham bu vakolat prezident tomonidan amalga oshiriladi. Shaxsning shaxsan prezident tomonidan ozod etilishi mahkumlarga muddatdan ilgari jazodan ozod qilinishiga, oilasini bag'riga qaytishiga, jamiyatda o'z o'rnini topib to'g'ri yo'lga turishi bilan bir qatorda davlat rahbari miqyosida unga ishonch bildirilganligi unga katta mas'uliyat yuklaydi. Shu bilan bir qatorda millatimizga xos bo'lgan bag'rikenglik, insonparvarlik va kechirimlilik hislari mavjud ekanligini yana bir bor his etish imkoniyatini beradi. Shuni alohida qayd etish lozimki, af etilganlarning 6 nafarini chet el fuqarolari, 6 nafarini 60 yoshdan oshgan erkaklar, 9 nafarini ayollar hamda 25 nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslar tashkil etadi. Afning shomilroq ekanligiga dalolat qiluvchi Allohning kalomi Qur'onda ham oyatlar keladi. Yomonlik qilgan odamni af qilsa, orani isloh qilsa, af qilishlikka majbur qilgan odamni kechirsa, isloh qilsa, uning ajri Allohning zimmasida deyapti. Davlat rahbarining bayramlarda, mamlakatning xursandchilik kunlarida yo'lini yo'qotganlarni, yo'ldan adashib, hibsga olinib, so'ngra tavba qilganlarni af qilishlari bu o'ta olijanob bir go'zal axloqning ko'rinishi, yaxshilikka undash va o'z o'rinlarga munosibliklarining bir isboti va xalqqa juda ham bir go'zal bir yo'llanmaki, hamma kechirimli bo'lish kerak. Hamma kechira bilish kerak. Aynan shu ish hammamizga ibrat bo'lsin. Davlat rahbarining ofiyatlik bo'lishi, shafqatlik bo'lishi, kechirimlik bo'lishi bo'sha xalqning boshiga Alloh taolo bergan buyuk bir ne'mat, in'om bo'ladi. Allohning marhamati bo'ladi. Xalq buning uchun shukr aytish kerak Alloh taologa. Mana shu ma'noda af qilingan odam bu yordamlarga shukronalik bilan javob bersa va harakatchan bo'lib, ko'nglini ochib, yuziga tabassum qilib, o'zini haqiqatda tozalanganligini, tavba qilganligini, qaytganligini isbotlab bersa, ochiq ko'ngilligi bilan, inshaalloh mana shuning o'zi katta bir isloh bo'ladi, katta bir salohiyat bo'ladi. Bir-birining bag'riga talpinayotgan bu insonlar ayni mana shu onlarni, mana shu lahzalarni qanchalik intizor kutishgan. O'kinch yillar ularning qalbi tubiga toshdek botgan edi. Shukrki, bugun bu qayg'ular shodlikka aylandi. Ozodlikdan ayrilganda ko'proq ozodlikni his qila, qadrini his qilar ekansiz. Keyin bizda yo'qotishlar ko'p bo'ldi. Onam olamdan o'tib qoldi. O'zim ham sababchi bo'ldim deydida, ayblarlik his bilan. Lekin farzandlar yo'qligi, prezidentimiz o'borayotgan islohotlariga haqiqiy biz ishonch hosil qilyapmiz. Endi xudo xolasa shu ishonchni oqlab, o'sha yurtimiz ravnaqiga hissa qo'shib, biz dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Xudo xolasa bundan bag'iga xatolarimizni anglab, tushunib yetdik. Chin ko'ngildan pushaymonmiz o'sha farzandimni men ko'rmagan edim. O'sha kichkina farzandimni ko'rmagan edim. Prezidentimizga rahmat.
biz şu afga loyiq qilgan, loyiq ko'rganligi uchun hozir biz o'zi qalbimda juda ko'p gaplar borligi, prezidentimizga minnatdorchiligimiz juda ko'p edi. O'shani izhor qilib chiqarib bera olmayapman. Ishonchini oqlab, vatanni ravnaqiga hissa qo'shib, xursandmiz hozir bola-chaqani bag'riga, otamni bag'riga, farzandlarga xudo xolasa yaxshi tarbiyalab, vatanga ravnaqli qo'shadigan yaxshi farzandlar bo'lib tarbiyalashga harakat qilamiz ular. Xudo xolasa. Ina bekin og'amiz shunday afat tilab qancha vaqtdan? 2 yilda endi. 2 yilda endi shunday afat tilab. Rahmat prezidentimizga afatgani uchun. Bu kunlarni mana shuncha yil jazo muddatini o'tab qanchadan qancha mahkumlar oylar qatorida orzu qilib kutgandik. Bunda faqat men balki ozodlikda o'zining farzandini sog'ingan mehribon onajonimning dillardilga bora bo'lgan mehribonimning yillar davomida kutgan orzu qilgan damlar edi. Bugun muhtaram yurtboshimizning afv etish farmonlari ana shunday bir oilani butun bo'lishligiga katta bir imkoniyat paydo qildi. Muhtaram yurtboshimizni ushbu bergan ishonchlarini albatta halol mehnatim bor imkoniyatim bilan oqlayman. Ayollarga jinoyat qilmasin deb shu muassasaga kelganimdan buyon o'zim tushunib yetdim qilgan xatolarim. Xudo xolasa ko'chalar sexi ochib tadbirkorlik qilmoqchiman. Prezidentimizga yana bir imkon bergani uchun kechirgani uchun rahmat aytaman. 8 yildan beri o'zim tortgan azoblarni o'zim bilaman. Hammani onalarini g'amini yegani uchun prezident rahmat. Onaga haddan qiyin bo'laykan. Hazil emas, 8 yil aytarog'izga olsa qiynaldim bolalarim, nevaralarim mayda edi. Mana otasi azobini ko'tara olmadi, ketib qoldi, vafot etdi. Mana 4 yil bo'ldi vafot etganiga otasini. Uyimizda nasib bo'lsa bayram bo'ladi, xudo xolasa. Inson qadrini ulug'lagan uchun prezidentimizga rahmat. Senga ham nasib bo'ldi olam. Bu xonadonlarda bugun qo'shaloq bayram. Chehralarda quvonch, ko'zlarda shukronalik. Shodimon lahzalarda ajib bir fazilat bor. U ham bo'lsa, inson qadr-qimmatining yuksalishi, ko'ngilning obod bo'lishi. Axir bir inson ko'nglini shod qilish yer yuzini obod qilishga bejiz qiyoslanmagan. Mana bugun prezidentim mana af qildilar. Uyimga qaytib keldim mana 13 yil ozodlikdan mahrum qilib qamoqxonada edim mana. Mana hozir Xudoga shukr qaytib keldim. Prezidentimizga, xalqimga, vatanimga rahmat katta. Oilamga keldim mana bolalarim shu yerda xursandchilik. Xudoga shukr. Bu kunlarga yetkazganiga shukr. Endi yurtboshimizga rahmat. Shu qaytganimga shukr. Endi men vatanimga, xalqimga, oilamga xizmat qilishga tayyorman. Bu kunlarni bir qancha yillardan beri kutdik. Mana 21 yil oradan o'tib ketdi. Xudoga shukr, bugun orzu havosimiz ushalgan kun. Xudoga shukr, mana o'g'limiz bag'rimizga qaytyapti. Prezidentimizga, xalqimizga ming marta rahmat. Xudoga shukr, bundan beriga xalqimizga yaxshi xizmat qiladigan bola bo'lib yetishdi. Yana bir gapni aytib o'tmasak bo'lmaydi. Keyingi yillarda af etish tushunchasi ijtimoiy hayotimizda mustahkam o'rin olib, xalqimiz orasida ijobiy xulosalarga sabab bo'lmoqda. Bu bejiz emas. Chunki af har bir mahkum bilan alohida shug'ullanish, u sodir etgan jinoyatning darajasi, bunga sabab bo'lgan omillar, mahkumning chin dildan pushaymonligi, tuzalish yo'liga qat'iy o'tganligi singari jihatlarni tahlil qilish orqali chiqarilgan xulosalarga asoslanadi. Bu esa ushbu tamoyilning chindan ham af etishga loyiq bo'lgan insonlarga nisbatan qo'llanilishini ta'minlaydi.
af etish to'g'risidagi iltimosnoma jazo ijro etish muassasasida jazo muddatini o'tayotgan shaxs tomonidan yoziladi. Iltimosnoma 10 kunlik muddat ichida talab etiladigan hujjatlarni ilova qilgan holda tegishli organlarga yuboriladi. Prezidentimizning mazkur farmonlari asosida jazo ijro etish muassasalaridan ozod etilayotgan shaxslar ta'kidlaganimizdek, jazo o'tash davrida o'zini ijobiy tomondan ko'rsatganliklari uchun ularga nisbatan af etish to'g'risidagi iltimosnomalari tegishli tartibda rasmiylashtirib, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi af etish masalalari bo'yicha komissiyaga yuborilgan. Qayd etish lozimki, eng asosiy e'tibor beriladigan jihat shuki, jazo muddatini o'tayotgan shaxs amalda o'zini ijobiy tomondan ko'rsatib, kasbga, mehnatga va tarbiyaviy tadbirlarga vijdona munosabatda bo'lgan taqdirdagina unga nisbatan af etish to'g'risidagi iltimosnoma rasmiylashtirishda ijobiy xulosa berilishi mumkin. Inson ba'zan o'z yo'lining noto'g'riligini o'ylab ko'rmagani tufayli adashsa, ba'zan yoshlik, bilimsizlik va tajribasizlik sabab xatoga yo'l qo'yadi. Natijada esa umrining guldek chog'larini panjara ortida o'tkazishga to'g'ri keladi. Shu bois af etilgan yoshlarning kelgusida bunday noma'qulchiliklarni takrorlamasligi, hayotda o'z yo'lini topishida ko'maklashish g'oyat muhim. 182 nafar O'zbekiston fuqarolari af etilgan bo'lsa, mana shu fuqarolarimiz ichidan 30 yoshgacha bo'lgan 42 nafarini tashkil etadi. Albatta, bu yoshlarimiz uchun hayotda adashib, xatoga yo'l qo'ygan bo'lsa, mehribonchilik, bag'rikenglik, umuman otalarcha farzandlarga bo'lgan bir e'tibor sifatida mana shu yoshlarimizga imkoniyat berilyapti. Endi bu imkoniyatni birinchi o'rinda mana shu yoshlarimiz o'zi chuqur his qilishi, har bitta mana shu af etilgan yosh o'zini hayotda yo'lini topib ketish masalasi ham juda muhim. O'sha yoshlarning hayotda o'z o'rnini topib ketishi nuqtai nazardan agar u yosh tadbirkorlikka qiziqsa, tadbirkor bo'lishini qo'llab-quvvatlash, agar u qaysidir kasb hunari egallamoqchi bo'lsa, qaysidir kasb hunari egallash uchun biz unga ko'makchi bo'lamiz. Butun respublika tizimi, agentlik tumanlari bo'limlari har bittasi mana shunaqangi af etilgan 42 nafar yoshlarni qiziqishidan kelib chiqib, ularni qaysi yo'nalishga yo'naltirishi ham mana shu farmonda belgilab berilgan. Biz endi ularni har bir bilan muloqotga chiqib, bularni hayotda o'zini o'rnini topib ketishi bizning eng birinchi vazifamizga aylanadi. Keng jamoatchilik bu farmonni juda xursandchilik bilan kutib oldi. Ozodlikdan mahrum bo'lganlarning uylarida xursandchiliklar bo'lmoqda. Af etilganlarning 6 nafari 60 yoshdan oshgan shaxslarni tashkil qiladi. Ularga hokimliklar tomonidan, ijtimoiy moslashuv markazlari tomonidan bir martalik moddiy yordamlar beriladi, tibbiy ko'rikdan o'tishda, shuningdek dam olish maskanlariga yuboriladi, dori-darmonlar bilan ta'minlanadi, ularning kamsitilishiga jamoatni ishlariga jalb etib, biror kamsitish sodir bo'lmaydi. Ularda hali hayotda uzoq yashashlari kerak, ular ham yoshlarga mana shu jinoyatchilikning oqibatlarini tushuntirishlari kerak. Biz oqsoqollar mana shu joylarda bo'lib, yoshlarni vatanparvarlik ruhida, odob-axloq ruhida jinoyatlarga qo'l urmaslik haqida mahallalarda bu ishlarni olib borishimiz kerak. Jazosini ijro etayotgan ayollarimizni af etilishi qaytadan oilaga kelganda ular bilan alohida ishlashni bugun talab etadi. Yana oilasini bag'riga qaytgandan keyin oilaga moslashtirish, jamiyatda yana o'z o'rnini topish uchun ilaga shart-sharoitlar yaratish, bandligini ta'minlash, sog'lig'ini tiklash uchun bugun barcha shart-sharoitlar ko'rilyapti. Buning uchun alohida har bir ayol bilan ishlash dasturi ishlab chiqiladi. Shu dasturga asosan uni tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi va kerakli o'sha diagnostika ishlari amalga oshiriladi va ularga manzilli undagi o'sha ma'lum muammolarni yechimiga qaratilgan manzilli ishlar olib boriladi. Bu uni iqtisodiy jihatdan ta'minlashmi, ish bilan bandligini ta'minlashmi, oilasida to'g'ri moslashtirish uchun psixologik ko'makmi, huquqiy yordam berish kerakmi? Bular hammasi ular bilan alohida individual amalga oshiriladi. O'z o'rinda aytib o'tmoqchi edimki, mahalla ham bu bir oila. Agar ularning kasblari bo'lmasa, kasbga o'qitishga, kasblari bo'lsa, o'zlariga loyiq ish topishlariga ko'maklashamiz. Ularni holdan xabar olib, oiladagi muhitni yanada sog'lomlashtirishga qo'limizdan kelishi harakat qilamiz. Bunga bizi mahallamizdagi fuqarolarimizdan saylangan nuroniylarimiz, faxriylarimiz har doim amaliy yordam berib kelishadi. Eshigimiz har doim ochiq. Qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz. Prezident farmoni ijrosi yuzasidan af etilgan shaxslarni oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarish, ijtimoiy hayotga moslashi, foydali mehnat bilan shug'ullanishlari, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatga munosib o'rin topishlari uchun ularga ko'mak berish yuzasidan mas'ul vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berildi.
Ushbu farmon bilan bir qator fuqarolarga, bir qator yurtdoshlarimizga endilikda o'zlarini oilalariga bag'riga qaytib, yana o'zlarini faoliyatlarini davom ettirish imkoniyati berilmoqda. Shundan kelib chiqqan holatda deputatlar korpusiga ham aniq bir vazifalar yuklangan, ya'ni bu holatda bunday fuqarolarga yordam qo'lini cho'zish, jamiyatda o'z o'rinlarini topishlariga, ish bilan ta'minlanishlariga va barcha turdagi imtiyozlardan foydalanishlarida, demak, ajratilayotgan yordamni parlament nazorati shaklida olib borish vazifalari yuklatilgan. Har bir insonning hayoti aziz, har bir insonning umri qadrli. Bugun davlat va jamiyat o'z fuqarolariga ana shu nuqtai nazardan munosabatda bo'lmoqda. Konstitutsiya kuni arafasida e'lon qilingan afv ham buning yorqin tasdig'idir.